keling hozir mana bu musbat zaryadlangan yadro atrofida harakatlanayotgan elektronning yadrodan qanchalik uzoq masofada harakatlanayotganligini ya'ni ushbu atomning radiusini hisoblashga harakat qilib ko'ramiz ya'ni mana bu elektron yadrodan ma'lum r er radius masofada uzoqlikda harakat qilmoqda va bor modeliga ko'ra ushbu elektron yadro atrofida mana bunday harakat qilayotgan vaqtda u yadroga yaqinlashmaydi ham yadrodan uzoqlashmaydi ham va o'zgarmas mana bu r er masofada yadroning atrofida aylanib yuraveradi keling hozir ushbu r masofani hisoblashga harakat qilaylik yodingizda tursin bu bor er modeli bo'yicha ya'ni o'sha mashhur nils borning hisob kitoblarini takrorlashga harakat qilamiz mana bu elektron aynan mana shu nuqtada demak to'g'ri chiziqli mana bunday vektorga ega bo'ladi va ushbu elektronning massasi m bo'lsa mana bu yo'nalishda u v tezlikka ega bo'lyapti deb qaraylik va elektron yadroga ma'lum f kuch bilan tortiladi mana bu yerda f bu musbat zaryadlangan yadro va manfiy zaryadlangan elektron orasidagi tortishish kuchi va u kulon qonuniga bo'ysunsa k bu kulon konstantasi Q1 yadroning zaryadi Q2 elektronning zaryadi va r bu ular orasidagi masofa bu yerda r kvadratda olingan va boshqa tomondan elektron yadroning atrofida aylanma harakat qilayotgan ekan uning markazga intilma tezlanishi orqali musbat va manfiy zaryadlar orasidagi tortishish kuchini ifodalash mumkin fizika qonunlariga ko'ra kuch jism massasining uning tezlanishiga ko'paytirilishi orqali topiladi bu yerda tezlanish ya'ni markazga intilma tezlanish tezlikning kvadratini radiusga bo'lganimizda kelib chiqadi fizika kursidan ma'lumki mana bu yerdagi a ning qiymatini o'rniga men yozib qo'yaman mana bu yerdagi a ning qiymatining o'rniga men v kvadrat taqsim r er. nisbatni ishlatishim mumkin bu v a, mana bu yerdagi elektronning oniy tezligi r esa musbat va manfiy zarrachalar orasidagi masofa ya'ni radius va mana bu yerda massa o'zgarishsiz qoladi va keling biroz pastroqdan ushbu tenglikni davom ettiradigan bo'lsam bu yerda k ko'paytirilgan elektronning ham mana bu yerda bitta dona proton bo'lganligi sababli yadroning ham zaryadi e ga teng va mana bu yerda zaryadlar modulda olinganligi sababli ularning ishoralari inobatga olinmaydi va mana bu yerda e kvadratda bo'ladi chunki qu 1 ham qu 2 ham bir biriga teng bo'lingan r kvadrat teng m ko'paytirilgan v kvadrat taqsim r mana bu yerda r bilan R rning kvadrati qisqarib ketsa menda k ko'paytiruv e kvadrat bo'lingan r teng m v kvadrat degan tenglik paydo bo'ladi bu bir tomondan ya'ni kulon qonuni nuqtai nazaridan mana bu tenglik doimo bajarilishi kerak bu atom uchun keling endi burchak momentini tekshirib ko'ramiz demak burchak momenti ya'ni l bu yerda demak musbat va manfiy zaryadlangan zarrachalar orasidagi masofaning ya'ni radiusning demak ushbu elektronning impulsiga ko'paytirish orqali topiladi uning impulsi esa massasining tezligiga ko'paytmasi va ushbu holatda burchak momentini hisoblayotganimizda radius ham uning impulsi ham qandaydir vektor kattaliklar hisoblanadi demak ular o'z yo'nalishiga ega bo'lganliklari sababli ana shu demak impuls va markazga intiluvchi kuch o'rtasida menda qandaydir burchak paydo bo'ladi mana shu burchakni men teta harfi bilan belgilasam mana bu be, yerda paydo bo'layotgan burchakni keling men boshqa rangda ko'rsatib qo'yaman teta harfi bilan belgilayman va u orqali burchak momentini hisoblasam menda r ko'paytirilgan p ning o'rniga men m v qiymatni olib kelib qo'yaman p ning o'rniga m v qiymatni olib kelib qo'yaman ko'paytirilgan mana shu teta burchakning sinusi sinus teta bu yerda oniy tezlik va markazga intiluvchan tezlanish orasidagi burchak demak mana bu ikkita vektor orasidagi burchak to'qson gradus bo'lganligi sababli to'qson gradusning sinusi menda birga teng men qo'rqmay yozib qo'yaman to'qson gradusning sinusi birga teng bo'lganligi sababli mana bu yerda l teng bo'ladi radius ko'paytirilgan elektronning massasi ko'paytirilgan elektronning tezligi va bo'rning g'oyasi shunday bo'ldiki demak elektronning yadro atrofida harakatlanayotgan vaqtda uning burchak momenti quyidagi hozir men yozadigan songa karrali ravishda o'zgarishi mumkin ya'ni mana bu burchak momenti ya'ni RMV faqatgina qavs ichida yozib qo'yaman h taqsim 2p ga karrali ravishda o'zgarishi mumkin ya'ni bundan kichik ham bundan katta ham bo'la olmaydi faqat bunga karrali ravishda o'zgaradi va bunga karrali ravishda o'zgarishini ko'rsatish uchun men mana bu yerga qandaydir n degan sonni yozib qo'yaman n noldan katta har qanday butun son bo'lishi mumkin ya'ni u bir bo'lishi mumkin ikki bo'lishi mumkin uch bo'lishi mumkin va hokazo va burchak momenti faqat mana bu h taqsim ikki pi ga karrali ravishda o'zgaradigan bo'lsa men kulon qonuni bilan burchak momentini birlashtirgan holda radiusni hisoblashga harakat qilib ko'raman keling men mana bu yerdan v ni ya'ni elektronning oniy tezligini hisoblab ko'ray men biroz pastroqdan yozaman tezlik teng bo'ladi demak n ko'paytirilgan h n ko'paytirilgan h bizda suratda mahrajda esa 2p demak 2p va m ko'paytirilgan r ham mahrajga keladi demak tenglikning chapidan o'ngiga o'tganda ular ham bo'lish bo'lib o'tadi demak elektronning oniy tezligi n ko'paytirilgan h bo'lingan 2p m rga teng ekan mana bu yerdagi demak hisoblangan tezlikni men kulon qonunidan topgan nisbatimdagi mana bu tezlikning o'rniga olib kelib qo'yaman va tenglikni biroz pastroqdan davom ettirib ketaman unga ko'ra k ko'paytirilgan e kvadrat taqsim r teng bo'ladi demak massa ko'paytirilgan tezlikning kvadrati tezlikning kvadratini o'rniga men mana bu qiymatni olib kelib qo'yaman ya'ni mana bu qiymatni bu yerga olib kelib qo'ysam demak qavs ichida de, n ko'paytirilgan h bo'lingan ikki p m r mana buning kvadrati keling buni demak kvadratga oshirib hisob kitobimizni davom ettiramiz k e kvadrat r teng demak suratda m n kvadrat ash kvadrat mahrajda 2 ikkining kvadrati to'rt p kvadrat m kvadrat va r kvadrat bu yerda ham qisqarib ketadigan ba'zi bir sonlar bor mana bu yerdagi radius mana bu kvadrat bilan qisqarib ketadigan bo'lsa mana bu yerdagi massaning kvadrati yuqoridagi massa bilan qisqarib ketadi va menda quyidagi tenglik hosil bo'ladi biroz pastroqqa tushaman va proporsiya qoidasi bo'yicha demak chap tomonning suratini o'ng tomonning mahrajiga o'ng tomonning suratini chap tomonning mahrajiga ko'paytirib yuboraman natijada keling men boshqa neytralroq rangda yozsam mana bu yerda n kvadrat h kvadrat teng bo'ladi demak mana bu yerda bir bo'lganligi sababli uni n kvadrat h kvadratga ko'paytiramiz u teng bo'ladi k e kvadrat to'rt pi kvadrat m r va mening maqsadim agar esingizda bo'lsa radiusni hisoblab topish edi ya'ni elektron yadro atrofida qanday radiusda harakatlanyapti men uni hisoblashga harakat qilaman demak radius teng bo'ladi n kvadrat demak n kvadratni biroz oldinga chiqarib qo'ydim men atayin hozir tushuntiraman negaligini ash kvadrat bo'lingan mahrajda menda k ko'paytirilgan e kvadrat to'rt pi kvadrat ko'paytirilgan massa n kvadrat o'zgarishi mumkin mana bu yerda ko'rsatgan edik n bu butun son o'zgarishi mumkin bo'lgan u 1 bo'lishi mumkin 2, 3 va hokazo lekin mana bular barchasi konstanta keling mana shu konstantalarni hisoblashga harakat qilamiz men yozaman n kvadrat ko'paytirilgan H menda olti butun olti ko'paytirilgan 10 darajasi minus 34 ga teng uning kvadrati bo'lingan k bu kulon konstantasi kulon konstantasi 9 ko'paytirilgan 10 darajasi 9 ga teng ko'paytirilgan elementar zaryad uning qiymati bir butun olti o'n darajasida minus 19 kulon uning kvadrati ko'paytirilgan 4 ko'paytirilgan ning kvadrati pi bu uch butun o'n bilamiz va nihoyat ko'paytirilgan ana shu jismning massasi bizda elektron jism sifatida olinganligi sababli uning massasi to'qqiz butun o'n bir o'n darajasida minus o'ttiz birga teng mana bu ulkan hisob kitobni vaqtni ketkazib o'tirmasdan men tayyor hisoblab qo'ydim mana bu yerda ko'rishingiz mumkin olti butun olti yuz yigirma olti o'n darajasi minus o'ttiz to'rtning kvadrati bo'lingan to'qqiz o'n darajasi to'qqiz ko'paytirilgan bir butun olti o'n darajasi minus o'n to'qqizning kvadrati ko'paytirilgan to'rt ko'paytiruv uch o'n to'rt kvadratda ko'paytirilgan to'qqiz o'n bir o'n darajasida minus o'ttiz bir va menda javob besh butun uch o'n darajasida minus o'n bir kelib chiqmoqda demak javob menda de n kvadrat ko'paytirilgan besh butun uch o'n darajasida minus o'n bir kelib chiqmoqda va ushbu masofa metrda kelib chiqadi men qavs ichida o'lchov birligini yozib qo'yaman metrda demak xulosa qilib aytadigan bo'lsak agar mana bu yerda nning qiymati bir bo'ladigan bo'lsa nning qiymati bir bo'ladigan bo'lsa ana shu bir qiymat uchun radius birning kvadrati ko'paytirilgan beshu uch o'n darajasi minus o'n birga teng bu degani r bir beshu uch o'n darajasida minus o'n bir metr bo'ladi degani bundan xulosa qiladigan bo'lsak bo bo'yicha birinchi radiusning qiymati demak mana bu yerda elektron yadrodan u 3 10 darajasi minus o'n metr uzoqlikda harakatlanayotgan ekan bu juda ham kichik masofa albatta chunki atomning o'zi ham juda kichik va qiziq tomoni ana endi elektron biroz yadrodan uzoqlashmoqchi bo'lsa o'zi xohlagan joyga uzoqlasha olmaydi u faqat n 2 bo'lgan radiusga uzoqlashishi mumkin agar ikkichi uh, bor radiusini hisoblaydigan bo'lsak ko'rinib turibdiki mana bu yerda birning o'rnida ikki demak kvadratda ko'paytirilgan u uch o'n darajasida minus o'n bir metr kelib chiqadi buni hisoblasak demak elektron ikkinchi ya'ni uzoqroq uh, masofada yadrodan harakatlanganda uh, mana bunday masofada uzoqlikda bo'ladi undan kichik ham emas undan katta ham emas bu bor bo'yicha kvantlanshning asosiy prinsipi va ko'rinib turibdiki menda mana bu yerda r birning qiymatini agar e'tiborga oladigan bo'lsam radiusning formulasini yanada soddalashtirishim mumkin radius teng bo'lar ekan n kvadrat ko'paytirilgan bor bo'yicha birinchi radiusga doimo mana bu formula o'z ishini bajarib keladi va bu formulani biz faqat vodorod va vodorodga o'xshash atomlar uchun ishlatamiz